Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Eng so'nggi show biznes yangiliklaridan xabardor bo'lishni istasangiz, albatta video yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Mashhur o'zbek aktyori Ulug'bek Qodirov yaqinda O'zbekistonga qaytib, filmlarda rol o'ynay boshladi. Qodirov Yur Muhabbat serialida suratga tushgan aktyor birgina serial bilan to'xtab qolmaslikka qaror qilgan. Va Osiyo Sher Kazbek tarixiy film Farg'ona viloyatida suratga olinmoqda. Film urush yillari haqida hikoya qiladi. Bosh qahramon Mamadali Topivoldiyev Kazbek taxallusi bilan mashhur Ulug'bek Qodirov rolini ijro etgan. Filmning umumiy budjeti 2 million dollarni tashkil qiladi. Qayd etish kerakki, Qodirov o'z qahramonining qiyofasini mukammal bajarish uchun 25 kilogram vazn yo'qotish kerak edi. Avvalroq aktyor sport zalidan video joylashtirgan va o'zining avvalgi jismoniy formasini tiklash uchun qanday mashq qilinishini ko'rsatgan edi.